bilasizmi faqirlarning sizga bo'lgan ehtiyojidan <laughs> ko'ra <laughs> sizning ularga ehtiyojingiz ko'proq sababi siz ularga dunyosi uchun kerak bo'lsangiz ular esa sizga oxiratingiz uchun kerakdir bismillahir rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh saxovatli qo'llar xayriya fond o'laroq alhamdulillah ko'rib turganingizdek hozirda bu suriyada suriyaning shimolida zilziladan jabrlanganlar va chodirlarda og'ir shartlar ostida hayot kechiayotgan aholi uchun e, ulashtirishlik maqsadida mana bunday ramazon oziq ovqat paketlarimizni tayyorlash ishlari davom etyapti alhamdlilla hozirda e, ikkinchi bosqichdamiz birinchi bosqichda üçü, 330 yuz o'ttizta oilaga mana bunday oziq ovqat paketlarini ulashtirdik e, va alhamdulillah hozirda siz aziz akalarimizni opalarimizni e, saxovati e, bilan bizlarga yuborgan intfoqi bilan qo'llashligi bilan mana to'rt yuzga yaqin oziq ovqat paketlariga yana mablag' to'plandi eslatib o'tadigan bo'lsak bu oziq ovqat paketlarimizni og'irligi 15 kg ga teng bo'lib qiymati 17 dollarga ya'ni hozirda umumiy qilib aytadigan bo'lsak 6800 dollarlik bir buyurtma berib mana hozir ko'rishingiz mumkin Tayyorlashlar davom etyapti inshaalloh bularni tayyorlab eng qisqa vaqtda o'z ehtiyoj egalariga inshaaolloh taqdim qilamiz biz ramazon oldi bu oziq ovqat paketlarimizni minga oilaga ulashtiramiz deb reja qilgan edik alhamdululaoh uch yuz o'ttiztasini tarqatib bo'ldik va hozirda to'rt yuztasini yana tayyorlabmiz inshaalloh. va uh, 1000 taga juda ham oz uh, uh, adad qoldi inshaalloh va bu ramazon olida mingta oilaga ushbu oziq ovqat paketlarini ulashamiz degan umidda ulguramiz degan umiddamiz inshaalloh ushbu xayrli ishlarda sababchi bo'ladigan barchadan alloh taolo o'zi rozi bo'lib qilgan infoqlarini o'z argohida qabul qilsin inshaalloh va ramazon ichida ham xayrli ishlarimiz faoliyatlarimiz inshaalloh davom etadi va bu mavzuda inshaalloh bizlarni moddiy bo'lsin ma'naviy bo'lsin qo'llab quvvatlashingizni kutib qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh Okay. Yeah.